bu mashqni bajarish uchun qo'lingizdan turishingizni iltimos qilaman. Qomatingizni rostlang. Xayolan boshingizga omad tojini kiying. Erishmoqchi bo'lgan maqsadingizni ko'z oldingizga keltiring. Ezgulikka eltadigan, yaxshilik sari yetaklaydigan maqsadingizni ko'z oldingizga keltiring. Butun badaningiz bilan his qiling. Agar bu maqsad o'zingizga yaxshilik, insonlarga yaxshilik, ezgulikdan, muhabbatdan paydo bo'lgan bo'lsa, butun olam sizga bunda yordam beradi. Agar bu maqsad oqibatida siz va boshqalar rohatga to'lsa, bilingki butun olamdagi yaxshiliklar, butun olam sizga bu yo'lda ko'makdosh bo'ladi. Qomatingizni rostlang, yelkangizni keng qiling, yuzida tabassum bilan ta'kidlang. Men bugundan boshlab maqsadimga albatta erishaman. Buyuk yaratuvchining va'dasiga binoan so'raganingni beraman degan. Yaxshilik yo'lida maqsadingizni ko'z oldingizga keltiring. Men buyuk yaratuvchining yerdagi vakiliman deng. Sizda sekin astalik bilan men qudratman deng. Men qudratman deng. Men muhabbat qudratiman. Men go'zallik qudratiman deng. Men yaxshilik qudratiman. Va doim shunday bo'lib qoladi deb. Qomatingizni yanada rostlab, yuzingizda yengil tabassum bilan ta'kidlang. Men kuchman. Men go'zallik kuchiman. Mehr kuchiman. Rohat kuchiman. Butun badanimda kuch bor. Ongimda kuch bor. Badanimda kuch bor. Shunda badaningizda yanada kuch ko'paytiringki, qomatlarni rostlang, yuzda tabassum bilan ta'kidlang. Men xursandchilikman. Zavq hosil qiling. Eslang. Mazza qilib zavq olib rohatlangan paytlaringizni. Farzandingizni peshonasini o'pib, sof muhabbatga to'la ko'zlariga qarab turganingizni eslang. Qomatlar rostlangan holda butun borlig'ingiz bilan ayting. Men buyuk yaratuvchi yaratgan san'at asariman deng. Har qanday maqsadimga albatta erishaman. Men qudratman. Men kuchman. Men go'zallikman. Men muhabbatman. Ezgulikman. Va har doim shunday bo'ladi. Ofarin. Qomatingizni yanada rostlang. E'tiboringizni qomatingizga qarating. Tanangizning biror joyida salgina mehrga muhtoj joyini qalbingizdagi sof muhabbat bilan to'ldirsangiz, tanangiz yanada kuchga to'ladi. Ofarin. Qomatlarni yanada rostlang. Yuzingizda yengil tabassum bilan. Qadirdonlar, biz muhabbat mahsulimiz. Har bir hujayrangiz bilan buni his qiling. Qalbingizdagi cheksiz muhabbatga erk bering. Atrofdagi barcha yomonliklarni muhabbat nuringiz bilan qamrab oling. Tushunish, mehribonlik, g'amxo'rlik bilan qamrab oling. Butun borlig'ingiz bilan his qilib ayting. Bugundan boshlab yaxshiliklar yaratuvchisi, buyuk yaratuvchining yerdagi vakili vazifasini a'lo darajada bajaraman deb tasavvur qiling. Siz maqsadga erishdingiz. Tasavvur qiling, maqsadga erishdingiz. Nimalarni his qilyapsiz? Xursandchilik, zavq, rohat, o'zingizga ofarin dersiz. Ayting, men maqsadga erishdim va bundan keyin ham qolgan maqsadlarimga erishaman deng. Ofarin. Qomatlarni rostlab, yelkalaringizni keng qilib, men har qanday ezgu maqsadga erishaman. Chunki maqsaddan lazzatlanaman. Erishish jarayonidan lazzatlanaman.
bugundan boshlab o'zingizni tan oling. Qudratli Hazrati inson ekanligingizni tan oling. O'zingizga o'zingiz ofaring deng. Shu holatni eslab qolib, boshqa inson, o'zgargan inson, hayotni boshqatdan qilib, yaratuvchi bergan qudratga asosan o'zi xohlagandek qilib hayotini boshlashga tayyor inson bo'lib, sekin-asta o'tiramiz.